Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov. Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, Tanhaus so'raganlar uchun mana 1 yillik rasrochkaga olishingiz mumkin. Aziz do'stlar, narxi 125 000 dollar. Adres Samarqand Motrit kurugidan 100 metr o'tsangiz, yo'l ustida 50 metr kirsangiz, yo'l ustidan shuni 50 metr kirsangiz, Spalni rayon mana shu joyni ko'rishingiz mumkin. Podvali bilan 3 etaj bo'layapti. Fasadi polni tayyorlab beriladi. Svet, gaz, suv hamma narsa olib kirib beriladi, kanalizatsiya bor. Xo'sh, sizlarga fasadini ko'rsataman. Marhamat. Rasmda ko'rib turganingizdek, aslida devoli bor edi. Mana devol mana shu yerdan bo'ladi. Bitta mashin kiradigan joy bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda obshi 7 ta tanhaus tushyapti. Mana bozi 3 tasi qarib tayyor. Plitalar bilan ko'tarilyapti. Armatura shadiga urilgan. Aytaylik, pishig'ish bilan bo'lyapti. İki mana bir de ozi mana shu holatini fasadini ozi sirasi chiqaramiz. Bitta avval o'zini ko'rsatasiz operator. Mana shuni. Mana aziz do'stlar, plitalarini ham joyiga birdan nima qilishyapti? Plita bilan ko'tarilyapti. İki mana bu o'ng tomonimizda ham mana bu yerda aziz do'stlar 4 ta yana tushadi, xudo xolasa. Hozir dal moment sotadiganimiz mana shu 3 ta. 1 2 3 Komentariya afsana nomerimiz bo'ladi. Pishiq g'isht. Keyin mana men bitta sizlarga sxemalarni ko'rsataydi. Mana sxemalari. Mana mashin joy bo'ladi. Mana bu ikkita planshaft bo'ladi aziz do'stlar. Mana xonalari, hamma narsasi razdelni. Joyi ham yaxshi. Spalni rayon, eng glavniy rayoni spalni. Keyin operatorga ko'rsataylik qurilish jarayonlarini. O zaman plitalarni ortishni boshlayapti. Plitalarni tushirishni boshlayapti. Xulosa aziz do'stlar, mana mana bunaqa pishiq g'isht bilan g'ishtlar nima desam ekan, mana bu mana ko'rib turganingizdek, issiqda sovuq, salqin, sovuqda issiqini. Xulosa aziz do'stlar, ovoz o'tkazmaydi. Issiqda sovuq, sovuqda issiq. Ko'rib turganingizdek, mana ikkita kolonnalar ham tushyapti. Hovliga kirib yurishda aziz do'stlar, mana bu o'ng qo'limizda zal. Zalimiz ham juda ham katta. Balandligi 3.5 menimcha adashmasam. Plitalar, mana plitalarni ham ko'rsatishingiz mumkin. Chista plita bilan bo'lyapti. Armatura shadiga urilgan. Xullas, mana bu yerda kuxniya aziz do'stlar. Mana bu yer kuxniya. Bu birinchi etajimizda. Mana bu yer razdelni sanuzel. Mana bu yer spalni. Eng qizig'i spalnida ham aziz do'stlar, mana bu sanuzel joy qo'yilgan, ya'niki xohlasangiz, nima deydi? Xohlasangiz aziz do'stlar, garderob qilishingiz ham mumkin. Mana ichini ko'rsating, juda ham katta. Podvali ham bor, xuddi shu kvadrat. 3-chi etaj ham bor. 3 etajli obshiy podvali bilan. Shoshilinglar, kommentariya opsiyasi nomerimiz bo'ladi. Shuni kirib urishda eshikdan to'g'ri mana zina podvalga tushishingiz mumkin. Xullas aziz do'stlar, 2-chi etajimizga mana shu yerdan zina bo'ladi, xudo xolasa. Mana o'z plitalarini tashlab bo'lgan, mana bitta ko'rsating operator. 2-chi etajimizga, ya'niki 3-chi etajimizga. Xullas aziz do'stlar, shoshilinglar, kommentariya opsiyasi nomerimiz bor. Qaytarib o'taman, Samarqand Motrit kurugidan 150 metr o'tgandan keyin bir o'ng qo'lda bitta mahallacha chiqadi. 50 metr yursangiz, yo'lni bo'yi desak ham bo'ladi. Spalni rayon, narxi 125 000 dollar aziz do'stlar. Shoshiling. 1 yillik rasrochkasi bu do'stlar. Qolganini telefon qilib gaplashishingiz mumkin. Kommentariya opsiyasi nomerimiz bor. Rahmat.